Ko'pincha bu virusdan bo'ladi. Mana hozir ВПЧ topshirgansiz-ku, mana shu ВПЧ ni turlari ko'p. Yomon oqibatlarga olib keladigan turidan tortib, mana bunaqa polip olib keladigan turi ham bor. Так что придется endi buni досконально yana bir tekshirishga. Qarang, hozir bizada месячный kelishi kerak, shuning uchun ham endometriz qalin. Mana, трехслойный и плюс ichidan oqarib chiqib turibdi-da polipchangiz. Mana qarang, oppoqcha. Mana shu polipchada. Endi месячный 5-kunida yana bitta ko'ramiz. Polipingizni полностью chegaralari bilan yaxshilab yozib beraman. Shundan keyin gisteroskopiyaga borasiz. Xursand bo'lib yuribsiz o'zingizcha. Bo'lmayapti. Saqlab yuribman deb. Spirali bo'lyapti-yu. Ha, qachon oldirdingiz Oldirib o'zi? tashlagandim, og'riq berganiga, keyin qon kelganiga. Keyin olib tashladim, birpas suvga лечение oldimi, лечение oldim. Shamollashga.